85 ming dollar evaziga под ключ tayyor kottejimiz aynan sizniki bo'lishi mumkin. Shoshilinglar, bu kottejimizdan atiga bir dona. Manzilga aniqlik kiritsak, Yashnobod tumani, Behizor mahallasi. Ориентир Yangiobod to'yxonasi. Kottejimiz yopiq hududda joylashgan bo'lib, o'zini umumiy yozgi oshxonasi, besedkalari va har bir xonadonda avtomobil uchun avtomatik darvozali garaji bor. Bu kottejimizni umumiy maydoni 150 kvadrat bo'lib, jami 4 ta xona va 2 ta санузел dan iborat. Kirishimiz bilan прихожая va chap qo'lda shunaqa katta studiya formatidagi zal va oshxona kutib oladi. Кухонный mebel va garderoblari tayyor qilib yasatilgan. Ikkinchi qavatimizga kelsak, jami 3 ta yotoqxona va umumiy санузел joylashgan. Xullas, 85 ming dollarga bundan zo'r taklif topolmaysiz. Qiziqqanlar uchun lokatsiyasini Telegram kanalimizga joyladik va pastda uy egalari raqamini qoldiraman. Kelib ko'zinglar bilan ko'rib, narxlarini kelishib, baraka qilsanglar bo'ladi.